Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2026-yil 8-yanvar. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar. Kombinat taxta bozor. Bizda hozir sotuvda 4 metrli bir ustunimiz bor. Narxlari 90 ming so'm. 4 metrli chorqirva stratlarimiz 50 ming so'm. Uning yonidagilarimiz bor, garbirlar bor. Bular 40 ming so'mdan. 3 metrlilar 30 ming so'm. Rekalarimiz bor, 3,5 ming so'm bilan 4 mingni o'rtasi rekalarimiz bular. 2 metrli, 3 metrli, 4 metrli. 3 metrli bursimiz bor, 60 ming so'm. 3 metrli to'liq holatlar yaxshi. Ba'da 4,5 metrli to'sinimiz bor. Bular donalari 110 ming so'm bilan 130 mingni o'rtasida kelishilgan holda bo'ladi. 110 mingligi ham bor, 130 mingligi ham bor. Endi 4,5 metrli deyilganda katta kichikligiga qarab ketilaveradi. Bu yonida poltaxta ishlab chiqqan poltaxtamiz bor, uzuni 5,5 metrli. Bular metri 10 ming so'm bilan 8 ming so'mning o'rtasida. 9 ga 3li. Ba'da 4 metrli to'sinlarimiz bor. Shu 5 pashka 4 metrli to'sinimiz bor. 70 ming bilan 100 mingning o'rtasidagi holatda narsalar. 100 ming baho aytyapmiz. Agar kelishilgan holda gaplashamiz. Ba'da 5 metrli saroblarimiz bular bog'larda seshanba kuni chiqaramiz. Bular sotildi. Andijon viloyatiga beraveramiz. WhatsAppimizga qo'shib yangi yuklarimiz kesilyapti. Xudo xohlasa 5 metrli sarobimiz ham chiqadi. Ba'da boy to'sin deyiladi. 5 metrli palvo qilib terib qo'yganmiz. Ichida maydalar yo'q, hammasi bir xilda qilib terilgan. Bular narxlarini 200 ming deyapmiz. Bu ham kelishilgan holda bo'ladi. Bu tomonda quruq to'sinlarimiz bor, 5 metrli. Keyin buni rekamiz bor. Chiqarib qo'yganmiz. Ichida garbirlar yo'q. Hammasi chorqirga chiqqan. Oldi qanaqa bo'lsa, orqagacha ham shuna bir xil narsa. 100% javob deya olamiz. Garbirlar yo'q. Vodiy bo'yicha yangilik. Narxlari 5,5 ming so'm. Orqa tomoni pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Oltidan qilib baylangan. Garbirlar yo'q. Javob deya olamiz. Keyin ba'da 5 metrli quruq to'sinlarimiz bor. Hozir ishlataman deganlarga 170 ming deyapmiz. Bu ham kelishilgan holda 150 ming bilan 170 mingning o'rtasida nechta pachka olishlarga qarab kelishaveramiz. Bu chekkada 4 metrli boy to'sinimiz bor. Pul aramay solmasdan hammasini отдельный qilib terib qo'yganmiz. Bu ham palvo qilib terib qo'yilgan. Bu 150 ming deyapmiz. Bu ham kelishilgan holda bo'ladi. Ba'da vassalarimiz bor. Bu 2 metrli shox vassa deyiladi. Buni kvadratini 11,5 ming deyapmiz. Donalari 17 tadan qo'yilgan. 16 ta, 17 ta, 13 ta, 12 ta qo'yib 10 ming, 9 ming, 8 mingga sotiladi. Unaqa qilinmagan. Mana hali sotilgan holatda akalar. Shu holatda endi bu vassa deyilgani kvadrat deyiladi. Masalan 10 kvadrat joyingizga bizda 10 kvadrat olsangiz yetmaydi. Nima yetmaydi desalar ham u holat to'sindan to'singa o'tishi bor, o'shani hisobi yetmaydi. O'shani hisobi men biz siz terganimiz taqdirda ham uyga olib borganingizdan keyin yetmay qoladi, o'shani hisobi biz aytib qo'yapmiz. Ammo bozordan ko'ra nisbatan zich qilib terilgan. Donlar 17 ta, bo'lmasa 16 ta tushgan, 13 ta, 12 talik bas. Bular 11,5 ming deyapmiz. Keyin ba'da 5 metrli обычный bozor sotayotgan to'sinlarimiz bor, 150 ming so'mdan. Bu ham holatlar yaxshi. Keyin bu yerda 2 metrli lapet vassa deyiladi, lentada chiqqan. Donalar 10 tadan qo'yilgan, 9 ta 10 tadan. Bu ham zich qilib terilgan. Bularda kvadratini 15 ming bilan 17 mingning o'rtasida deyapmiz. Bu ham kelishilgan holda bo'ladi. Holatlar yaxshi. Hammasi zich qilib terilgan. Bu tomonda 4,5 metrli to'sinlarimiz bor. Hani endi 130 ming deydi, bu ham to'shna holat. Bu tomonda yonidagilar 5 metrli. 5 metrlilarimiz 150 ming so'm bilan 170 mingning o'rtasidagi narsalar bu tomondagilar. Endi vassalarimiz bor. Vassalar cheklanmagan miqdorda. Kimga qancha zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Vassadan ko'ngil to'q, hamma yo'g'imiz yetarli. Vassalarimiz mana bu ham 10 tadan qo'yilgan. 10 tadan 9 ta, 10 ta qilib qo'yilgan. Xudo xohlasa, tepasiga 10 ta qo'yib, tagiga 7 ta, 8 ta qo'yilmagan. Hozir 10 tadan qo'yilgan. Bular kvadrat 15 ming so'm deyapmiz. Bu yerda baquvvat boy to'sin bor, 4 metrli. Bular 120 ming so'm bilan 150 ming so'mning o'rtasida bo'ladi. Holatlar yaxshi. Kimga qancha narsa zarur bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Telefon nomerimiz 90 291 75 75. Cheklanmagan miqdorda hamma yo'q bor. Lassadiksmi, ustunmi, sarrofmi, hamma yo'qlarimiz bor. Kelaveradi. Ismim Murodjon, shu bu tomon ham bizni joyimiz. Chap tomon ham bizni joyimiz. Narsalar, xudo xohlasa, cheklanmagan miqdorda bor. Hamma yo'g'imiz yetarli. Aloqaga chiqa olasizlar. Layk, подписка esdan chiqmasin, jigarlar. Sog' bo'linglar.